السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatli qalam muxlislari, bugun men sizlarga roza haqidagi she'rni aytib beraman. Och va suvsiz qolmoqni, sabr toqat qilmoqni, Allohga yetishmoqni o'rgandim roza ila. Bandaga marhamatni, rozadagi rahmatni, minglab-minglab hikmatini o'rgandim roza ila. Yo'qsillikning ma'nosin, solihlarning taqvosin, sahovatning bahosin o'rgandim roza ila. Shukr mohiyatini, zikr fazilatini, taqvodor hayotini o'rgandim roza ila. Qalam virtual mahallasining menga eng ko'p yoqqan jihati u birlikda hamkorlik qilishdir. Qalam mahallasining hamma yaxshi niyatli insonlar uchun ochiqligi meni o'ziga tortgan yana bir jihatidir. Dunyodagi barcha o'rtoqlarimga bu imkoniyatlardan foydalanishlarini tavsiya qilaman. Zero, qalam bu sizning mahallangizdir. Qalam yurituvchilariga mustahkam iymon, sog'lik, salomatlik, bu ezgu ishlarida ulkan muvaffaqiyatlar tilab qolaman. Maxsus qalam uchun Shvetsiyadan Maryam Musa